Kvartira narxida hovli bormi Saidkamol? Keling shuni hozir ko'rib chiqamiz. Yer maydoni 3 sotkni tashkil qiladi. 4 ta xonasi mavjud. Ichki remontlari qilingan. Ozgina ish qolgan xolos. Qolganini albatta o'zingizga moslab, chiroyli sharoitlarda qilib, mebel jihozlarni qo'yib olsangiz bas. Hamma sharoitlarni o'zingizga moslab chiroyli qilib olasizda. Keng hovlida yana qo'shimcha bino qurishingiz yoki keyinchalik ayvon, yozgi oshxona va dam olib o'tirgani so'rilar qo'yib qo'yishingiz mumkin. Mahallada gaz, svet, suvlari bor. Egalari uyni ichigacha olib kirib beramiz deyishyapti. Ishingiz Farg'onada, o'zingiz Marg'ilonlik bo'lsangiz sizga ma'qul keladigan joy deb hisoblayman. Ushbu xonadonimizni narxini 41 $900 egalari baholashmoqda. Kelib ko'rib savdolashib baraka qilishingiz mumkin. Do'stlar, ushbu xonadonimizda egalar raqami ekraningizda turibdi. Bemalol o'zlariga telefon qilib yanada to'liq ma'lumotlarni olsangiz bo'ladi. Kelib ko'rib savdolashib baraka qilishingiz mumkin. Manzil Farg'ona va Marg'ilonda bog'lovchi mostda, Kirgilida joylashgan. Orientir esa Kirgili mozor.